Nima bo'lgan ekan buni? Aka, yog'ini almashtirish kerak. Yo'g'ini bu yilda o'zi yarim soatda almashtirib beramiz. Ha, men обед qilib kelaman ungacha. Tamam. Assalomu alaykum. Yo'qdagi Rahmat. Yo'q. sizda bor bo'lsa, Ha, aka, menga shundan to'rtta kerak. Bu endi qayerga olib borish kerak? Ha, shahar, aka, svetofori. Qaysi svetofor? Ana Chorrohadagi svetofordaman, aka. Chorrahadagi svetofor? Ha, qizil yonib turibdi. Nima deysan? Telefon kelyapti, gaplashib kel. Bu endi bor. Nima deysiz? Ha, Bugun tug'ilgan kunim, esingizdami o'zi? Esimda, nima qilay, ha, ishdaman man. Подарка berasizmi tug'ilgan kunimga? Nima подарка berasan? Gulli buket. O, qancha u gulli buket? 1 million. Ibi ibi, yo'q, manda uncha pul, jillimisan san? Agar olib kelmasangiz, siz bilan orani ochiq qilaman. La, buket qayerdan olaman man endi? Aka, shaharda svetofor ko'p. Aniq adres aytinglar. Svetofordan keyin qayerdan topaman man? Aka, svetofor tagdaman dedim-ku endi. Jillim yo'q. Ey, menga qarang. Yoningizda kimdir bormi? Bor. Bering qani shunga telefonni. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yoningizdagi odam qayerda turibdi? Svetofordagina. Voy. Bu endi hozir topib boraman sizlar qayerda bo'lsangizlar. Hozir men ballonlar egasiga olib borib kelaman. Ungacha moyini almashtirib qo'yaman mashina. Tushundingmi? Давай. Sixi yo'qmi yana? Aka, o'zi nimasi yaxshi balloningizni? Yaxshimi degan so'zingiz o'zi xato. Bu balon eng zo'r balon hozir. Tushunyapsizmi? O'zbekistonga endi kirib keldi. Buni oti Bars. Aka, 200% sifat nazorati. Jahon poligonlarida sinovdan o'tgan. Tushunyapsizmi? Muhimi, sizni uyaltirib qo'ymaydi. Bir круг ga javob beraman. Tay teraklab zavaymadas. Aka, menga ma'qul balloningiz. Menga yo'qdi. Mani o'zim magazinim bor. Men buni o'zim olib boraman, to'rttasini sotaman. Agar klientlarimga ma'qul kelsa bu narsa, siz bilan yana дальше ishlaymiz. Bu yilga tamom, kelishdik. Hozir men bagajdan olib beraman unda. Tamom, Bu yil tamom. Adash guftak shinoxtimid nagres. Ey, ana Qayerga ketdi bu? Aka, bu nima? Bu yil aka, чётко. Ha, mashina yoqib ketavering, tamom. Tushunmadim, nima yonmi? Aka, mashina yonmay turibdi. Nima yonmaydi? Bilmayman. Bu yerda akkumulyator bor, akkumulyator qani? Ha, ana endi akkumulyator yetgan, shuning uchun yonmayapti mashina. Kerak etgan. Men bilmayman, sen olib kelganda bor akkumulyator. Bormi? Ha. Одинокий странник потерял свою дорогу. Время потеряло часовые пояса. Сердце Ali, Ha, usta. Bas. Qayerdasan, aka? Ha, man ishim chiqib qo'yapti, bir joyga kelyaptimda. Nima, Nexia'ni akkumulyator yetibdi. Sen olmading? Ye, onangim. Ye. Aka, nima bo'ldi? Hozir topildi hozir. Nima qilish kerak? Ochish kerak.